Har bir rangning ma'nosi bor. Qizil muhabbat, yashil hayot, ko'k quvonch. Hasratning rangichi. Hasratning rangi sariq, doim sariq bo'lgan. Bu rangchi. Bu rang Ebruda ishlatilmaydi. Bu dunyo bilan quchoqlashish, hayot bilan tortishishdir. Yurakni boshqa barcha insonlarga aytgan duosi. Shuning uchun ham Ebru inson ruhining boshqa insonlar ruhiga xuddi suv kabi oqishidir. Shu bois ranglar suvda shaklga kiradi. Senga aytsam, barcha bezaklar sukunat ramzidir. Menga bunday qarama qizim. Men Ebruni shaydosiman. Xo'p, mayli. Haqiqat nima o'zi dada? Nima u va qayerda? Haqiqat yashashdir, qizim. Qanday sharoitda bo'lmasin, insonday yashash. To'g'ri dada. Biroq men ba'zan qayerdan boshlashni bilolmayapman. Tushunyapsizmi? Qayerdan boshlashni? Kelgan yeringdan davom eta olmasang, boshidan boshla. Qanaqasiga? Xuddi isming kabi. Alif ilk harf, ya'ni so'zning boshi. Mana senga alif atay sen uchun qildim. Biror nimani boshlashga qiynalib qolganingda bunga bir qara, o'ylaymanki foydasi tegadi. Dada, ajoyib-ku. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin qizim, tabriklayman.